Necha kilo keladi ekan? Bu ham bir 800 kelami ekan? 850 atrofida. Lekin simentallar qani yaxshi. Yaxshi. Chalg'imali. Necha? Yo'q, bir oyoq mindi. 800-850 atrofida girdim. 859 kilomi? 850. Gelisha qarang, gelisha. Kilo. 630 kiloni 57 ming so'mdan giriladi shunda. 635 kilo geldi. 5 kilo skidga. 635 kilo. 5 ni olsa 630 dan 57 dan ko'paytiradilar. Messini zo'ri. Yine o'rtacha baholar og'aynilar 55, 54 ham bo'ldi bu yo'lli mollar. 57 edim. 57, 58. Dum katta mollar semizlari 60, 60 dan ziyod bo'lishi mumkin tonnaliklari. Masalan, bunday anguslar. Lekin o'rtacha живой vesini o'rtacha baho 54 ming so'mdan 57 ming so'mgacha bo'lib turibdi. Angusni ko'ralgan sotildimi bu? Nechadan berildi? 57 mi? Yine Angus poroda bo'lsam, semiz mol bo'lsam 57 dan berilibdi. Skidga bormi? 5 skidga. Angus poroda tushibdi yana. Angusimiz necha so'm ekan, og'a? Angus 80 million aytilishi. Necha bermingdirdi savdo bo'ldimi? 55 milliona berilmingdirdi. Like basib ömrümüz o'tib ketsak og'a. Rahmat og'a, rahmat. Siz like'ni bossangiz yana men chiqaraman, yana ko'rasiz. Obunachilar, bizning videolarimizni televizordan 50% odam ko'radi ekan. Obunachilarimiz постоянно ko'rib boradigan og'aynilarimizni 50% uyda televizorda ko'radi ekan. Bizada statistikada ko'rsatib qo'yadi-da. Qani? Cheklar ekan. Satildimi bu qancha so'm bo'ldi? 614 yarim ekan. 614. Necha so'm bo'ldi bu og'a? 14 ku. 14 yarim kilo. 14 yarim. Necha so'm bo'ldi yoshulli? 37 bo'ldimi og'a? 37 million bo'libdi ana. Bu mesli molimiz necha so'm bo'ldi og'a? 15 yarim bo'ldi. 15 yarim bo'libdi. Ko'ramiz hozir tarazida. Bu necha so'm bo'ldi ekan? Bu necha so'm bo'ldi og'a? Sotildimi? Sotilmadi. Sotilmabdi. Shunda 15 ta dedim buni? 15 yarim bo'ldi. 15 yarim bo'libdi. Yosh o'kitcha bu boqiladan ko'ramiz hozir. Qani mindiring. Kalmik paradan bu shoxi dik ekan. Bilinma 15 yarim bo'ldi. Ya. 277 ming kaldı. 268 kilo geldi. 68, 268. Evet. Hop. Assalomu alaykum, assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar, kanalimiz obunachilari. 18 may haftaning bozor kuni Urganch G'oybu mol bozoridamiz. Katta mollarni baholarini, narx-navolarni ko'rib chiqamiz og'aynilar. Videomizga like bosib, podдержка qilib turasizlar, xudo xolasa. Katta ho'kizlarni tarozidan живой veslarini bo'lgan savdolarni ko'rsatib o'tamiz va diklay sotilsa diklay narxlarni ko'rsatib tushuntirib o'tamiz og'aynilar. Shundan boshimiz videomizni Angus poroda tushibdi yana. Angusimiz necha so'm ekan, og'a? Angus 80 million aytilishi. Necha bermingdirdi savdo bo'ldimi? 55 milliona berilmadi tang. Живой вес i nang? Живой вес i so'raldimi? 63dan so'radi. 60 ming so'mdan so'raldi. 63. Ha, 63 dan so'raldi. Bo'ldi. Yaxshi ag'a, savdo bo'lsa ko'rsatamiz. Hozir tarazdan ko'rib berali. Erkavoy ekan. Ishlaring yaxshi. Yaxshimisan? Harmi, yaxshimisan? Xudoyaram. Erkavoy, erkin savdo kanali. Живой. Живой. Qani? Qani? Bu necha so'm bo'ldi ekan? Bir aylanib kelsa, bu yoqdan bizlarga ko'rinadi. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? 68 ming so'mdanmi? Скидка bormi? Без скидка. 68 dan. 58. Yardi. 700 kilo. 98 da 90. 698 kilo. 698 kilo geldi. 68 ming so'mdan sotilibdi живой вес ini. Без скидка. Ona. Без скидка berdim. Без скидка dedi-ku. Без скидка nechadan ketdi u? 68 dedi. O'lchami yerda emas, haligi besni qo'shyapsiz, zarari yo'q. Yo'q. Местный ni zo'ri. 378 kilo ekan. Necha so'm bo'ldi bu og'a? Necha bo'ldi? Nechadan bo'ldi bu? Просто ko'rdim. Qani? Местный ni samizi. Satildimi bu og'a? Aşağı o'tirib boshlaylik, aşağı o'tirib boshlaylik. Bu necha so'm bo'ldi ekan og'a? E'zatcha geldik. 674 kilo. 5 kilo. Necha so'm bo'ldi bu og'a? Mukkatgan ses yo'q axir. Qani 3 savdo bo'ldi bu yerda. Aybekani mollari. Bumi? Ovmi? Onda bir ola. 50 nechadan shunda Aybeka? 54'ten. 54 ming so'mdan 5 скидка. Yana birisi qani qani sher? Ovunda. Bu yerda bir zo'r mol. Messi'ning kattasi. Messimi bu, gibridmi? Bu mol bilan yana birisi qani? Ola, bumi? Katta mol. Oho, ina ola. 3 mol olinibdi bir joyda. Ko'ramiz qani. Ko'ramiz 3 mol necha kilo keladi ekan. Bir oyoq pastda yotibdi. Qani? Mindi. 688 gördüm. Ben banda özüm tutamam. Ben bir de tutamam. Bu terezyanı ötever. Terezyanı öt. 80 685 kilo birinci mal. G'anisherning moli. 685 kilo. Qani Siroj qassob simental olibdi. Qanchadan bo'ldi bu? Siroj qassob 60 dan 20 kilo скидка bilan. Simentalni zo'ri. Qani ko'raylik. 740 mı? Jonivorni kelishini. Yo'q bilan. Meni vana tushadi, vandan meni bona tushadi. Aylanib yuraverajak. Attraksion minganda yo'q. Araqqa tartish kerak. Chalib tartish. Nechadan bo'ldi? 60'dan 20 dedi. 60 dan dedimi? 60'dan 20. Yodimdan chiqib ketdi. Oldu, şu vurma, şu vurma. Gözünü vurma. Oldu. Yuvaring, yuvaring. Nechadan berdim uni? 60'dan 20 kilo dedilar, bilmem ben. Yine iyi gelsin, yine iyi. 60 dan 20 kilo. 730. Oh. 40 o'tib ketdi-ku. 40 kilometr bo'lib turibdi. Bo'ldi 40. 740 kilo ekan. 60 ta 20 kilo. Bu G'anisherni olgan ikkinchi moli. Bu 54 dan 3 mol bir yerda. Yana oxirida olib o'tdi buni yana tarazida. 4 marta o'tib qaytdi. Ey aslan ey, suyakni sindirding. G'anisherning ikkinchi molimi bu? G'anisher? Sen kim bu? Ha, boshqa bu. Buni bilmadik bu hozir. 27 million bo'pti. G'anisher sal borib tursin. 506 kilo. 506 kilo. Ha, bu boshqa ekan. ...740 kilo ekan. Nechadan bo'ldi uni bilmadik. Bu 54 dan. Ova. Ikkinchi mol G'anisherning ikkinchi moli, Alijo'ronning ukasi. Ayakını sen de bering. Yo'q, u turgan yo'q to'xtagan. 780 kilo hayda. 680 kilo. 680 kilo. Birinchi necha kilo keladi? Ha, 6 680 685 kilo keldi. Birinchi. Havo. 440. Jo'ralar 20 xil bo'ladi. Jazomlar. Yeb turibdi. Chiqar, chiqar, chiqar. Bu uchinchi mol. Bom 680 ekan. 682 mi? 682 dedi. Ana 2 tonna 47 kilo geldi üçüsü. Ko'paytiramiz 54 dan. Ana 110 milyon 538 ming so'm bo'ldi 3 mol. Bu yandan bir katta ho'kiz bor ekan. Buni ko'rib chiqamiz. Xudo xolasa. Yaldirov. Aa, buncha so'm. Assalomu alaykum. 60 aytdikmiz gaz. 60 million aytiladi. Kelishadi. Живой весі so'rab turibmilar bunaqa. 55 so'radilar. 55 ming so'mdan so'radilar, живой весі. O'lchamadingiz betiyachi? Yo'q, o'lchamadim. O'lchanmadi. Durishini necha so'radilar shunda? 45 milliona durishi so'ralibdi. Yana kattaligini ko'ring. Durishi 45 million, durishini 55 ming so'mdan so'ralibdi. Живой весini 55 ming so'mdan so'raldi. Necha bo'lsa berjaksiz endi buni 45 ga so'ralgan bo'lsa. Arza beramiz. 45 dan oshsa beriladi. 45 milliondan oshsa beriladi. 46, 47. 46 million bo'lsa beriladi. Bo'ldi, ajoyib. Yaxshi ag'a, savdongiz bersin. Hop. U vahima bo'lib yotibdi, nima gap bo'ldi? Qani semental necha so'm bu ag'a? 65 so'm bahosi. 65 million aytiladi. Ensaga qara, ensaga jonivor. Namoz svetini. Novat sveti sementalni. Necha yosh bu endi? 3 yil boqilgan. 3 yil boqilgan. 6 dish 6 dish to'ldirgan. to'ldirdi 6 dishni. Necha so'ralib turibdi bu endi? 54 million so'raldi yaqinda. Diklay 54 million. Живой весі 64 so'raldi azon bilan. 64 dan berilmadimi? Berilmadi. Живой весine 64 ming so'mdan berilmadi. Sementalni zo'r. Bir orqasini o'tib, orqasini ko'rsatsak bo'lar edi buni. Yaxshi, keyin hozir o'shani o'tchakda ko'rsatib ketamiz. Nechaga beriladi endi bu? Durishi diklay lekin. Bunu o yakında olsa 56 olsa belirledi. 56 million bo'lsa beriladi. 56 belirledi. Живой вес ina bo'lsa Живой 65 olsa ölçüme. 65 ming so'mdan bersalar o'lchaysiz. Ölçüme. Bo'ldi. 5 skidkami? Ya skidka Kelishamiz ustunda. Bo'ldi, ayting nomer ayting. 5 lira, 10 lira. Kichkina yoshlar ham bor edi, shu uchun sizdan nomer so'rab turdim. Ayting. nomer. 94'lük. Aha. 231 15 15. Bo'ldi. Yoshlar ham bor axir. Kichkina boqiladonlar. Bo'ldi. Qani? Simental nima bo'ldi ekan? Bu kimniki endi? Sotildimi? Necha so'm bo'ldi? 59'dan. 59 ming so'mdan живой вес ina berildi. Скидка bormi yo'qmi? Yo'q. 5 скидка. Bo'ldi. 59 ming so'mdan живой вес ina. Kelish zo'rdan zo'r ko'rinadi ekranda. Like bosib berish yoddan chiqmasin, og'aynilar. Yo'la solib bering, yodlaringizga solib bering. Duruz, duruz. Duruz. Durdu, durdu, qara. Qani, necha kilo ekan? 24, 25 berib turibdi. Necha? 725 kilo. Chekila. 725 kilo ekan. 24 25 ko'rsatdi dedilar. Hey, tat, tat, tashla, bilmay yeysiz tutolmaydi. 60 ming so'mmi? 60 dan tarazi deydi. Qo'sh, qo'sh. 20 ver 20. Bunda 60 oldu mu ağa? 60. Скидка bormi? 10 kilo. 10 kilo скидка bilan 60 ming so'mdan sotilibdi. Ko'ramiz tarazida. Parch semiz mol. ...351 kilo ekan. Necha so'm bo'ldi bu og'a? Aldingmi? Ura uyda ura. Aytmaymiz bahosini necha bo'ldi. Lan yer durun yer. 37 637 bo'lsa 627 ni 60 ga ko'paytiradilar shunda. 10 kilo kam hisoblaydilar, скидка si bor. 60 ming so'mdan hisoblaysizlar. Ana. Yetdik. Davom etsangiz boshqa mollarni ko'rib chiqamiz og'aynilar. Qani, bu yoqdan bir angus bor ekan. Savdo bo'lib turibdi o'xshaydi. Qattiq savdo bo'la turibdi og'a. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Ishsiz? U katta anguslarni sotib bo'ldingizmi yaldiroqlarni? Hali bor hali. Bormi yana hali? Buni nechadan deb turibsiz siznikimi? Necha so'm bu? Buni 65 deb turadi, endi 60 bo'lsa berjakmiz buni. 65 million aytiladi, a? Yo'q, nasi. Ha, живой вес ami? Aha. So'm 55. So'm 55 million. Qani bu yandan bir savdo pishdi o'xshaydi. Qani nechadan pishdi bu og'alar? Nechadan pishdi savdo? Assalomu alaykum. 57'den kurallığa gitti. 57 ming so'mdan. 5 скидка mi? Скидка pikitke yok. Şundan 200 milyon kayıt beraman. Ha, 200 ming so'm скидка si. Çay içsin elbette. Kim oldi buni? Men. Kim aladı? Yo'q, sho'qqi choy ichsin dedingiz aytaman. Aynen şok. Ha, bu yoqdan ekan, mol ushlab turibdi. Ha? Meslini zo'ri. Shunda 57 dan bo'ldimi? 57 ming so'mdan. Shu moldim yomon ekan. O'tgandan ham sakrab yotibdi, qaytgan ham sakrab yotibdi. Shu mol. Ora bak. Ha pullar 20 mingni ber. Qarang arkanızga qaranglar. Qara. 600 kilo 57 ming so'mdan. 4 kilo sen bana ya 600 kilo. Ha, dur. Birovning ko'zini adı qilaman cho'k. Nechadan bo'ldi bu? Qarang endi. 57. 591 kilo geldi. 591 kilo ekan. 591 ni 57 ming so'mga ko'paytirsangizlar, xudo xolasa puli chiqadi. 200 ming so'm qaytib beriladi. Xo'p, buni so'ralgan qani, og'alar tushirmayin bo'ldi. Qani. Keyin kattaroqlari. Assalomu alaykum. Necha so'm ekan? 65. 65 million. Aytilishing. Aytilishi. Aytilishi 65. Necha berilmaydi debdi? Buni 50. 50 million. Живой вес necha bo'ldimi savdo? Вес 62. 62 mingga berasiz. 62. 62 dan beriladi живой весini. Yana avvallar. 50 ga so'raldi dedilar. Yelkalarini ko'ringlar molni. Bo'ladi. Yaxshi savdongiz bersin. Qani? Bu necha so'm ekan kichkinaroq? 30 million. Aytilishi. Necha berilmay turibdi? 25 ga berilmay turibdi. Yaxshi. Bu necha so'm ekan? Og'a, assalomu alaykum. Necha so'm ekan? Ha? 55. 55 million aytilishi. Necha bermay turibsiz? 43 million, 44 million atrofida so'ralib turibdi ekan. Живой вес nang? Живой вес savdo bo'ldimi? 60 dan bermadingizmi? 60 ming so'mdan живой весini berilmabdi. Nechadan berasiz живой вес? Xudo biladi, bozor. 1-2 so'm qo'shsalar beriladi. Yaxshi. Xudo biladi deydilar, nechadan berasiz desam. Yaxshi, og'a, savdongizni bersin. Assalomu alaykum. Savdo bo'ldikmi? Rahmatjon qassob. Ishlar yaxshimi? Hormon. Nechadan bu og'a? Yo'q, a? Teraziga 75 ming so'mdan. Limuzin ekan. Aytilishimi bu terazi 75 dan? Aytilishi. Muvozana birinchi kapraga. Shuna hayronman mana. Endi bu limuzinmi bu endi? Ayaqında duruşuncha so'm? Ayaqında 65. 65 million aytilishi. Shunda teraziga 75 ayttirsiz. So'rag'an bo'ldimi? Nechadan so'raldi? 68. Teraziga 68 ming so'mdan so'ralibdi, lekin laqqa ekan jonivor lekin. Parcha ekan, go'sht bu. Yelkalarini qaranglar enliligini. O, ina kalmik paroda. Buni nomerini aytib ketadi yaxshi. Bormi yana bundan boshqa? Yo'q. Semental bor. Nomer ayting asa. Gel. Shart emas, yaxshi. Bo'ldi. Bu kimniki? Shoxga qaranglar. Bu kimniki ekan o'g'lim? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bilmadik. Egasi yo'q. Buni savdosi bo'lib turibdi o'xshaydi og'alar. Assalomu alaykum. 37 million bo'ldimi? 37 millionga sotilibdi. Yaxshi. 37 million bo'libdi. Yaxshi. Yetdik. Buni faqat tumshug'idan boylangan ekan. Burundan boylangan, boshqa yerdan boylanmagan. Benden o'taver, polvon Necha bo'ldi og'a? 25 200. 25 million 200 540 kilo Golstein paroda. Dug'man alang. Dug'man. Qachar deymizmi, unazin deymizmi? Qani, ketdik. Bu yoqda yaldiroq mollar. Qani? Bu necha so'm ekan, og'alar? Assalomu alaykum. 60 ta tutmiz. 60 millionmi? Местный порода ni zo'rimi bu? Yomon semiribdi, lekin oyoqini oralarini qarang. Nechadan berilmay turibdi bu? 62 dan. Живой mi? 62 ming so'mdan. Jonivor yaxshi bog'langan lekin. Bo'ldi. Yaxshi. Bo'ladi, savdolaringizni bersin. Qani, bu yerda bir katta mol bor ekan bu. Bu necha so'm ekan, og'a? 37. Assalomu alaykum. 37 aytiladi. 37 aytiladi. Keyin bu yoqda yana sementalni zo'rlari bor ekan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Og'a, yaxshimisiz? Kimniki bu? Siznikimi? Necha so'mdan bular? 75. 75 bu durushinami yo живой вес aytib turibmisiz? Durush ham. Durush ham. He, durushi ham, ikkisini ham ketadi. 75 million durushi, живой вес ini 75 ming so'mdan aytilishi. Ikkisi ham ko'p ekan, biri kichkinaroq, biri kattaroq ekan. Buning yanidagi necha so'm? 34 ta berdim buni. 34 ta? 34 millionmi? 34 million. Bu 34 milliona berilibdi. Öyle. Shunda buni necha berasiz endi? Ya Allah. Ulug' mol ekan, lekin anchaga qarang. Yaxshimisiz? Farmon, siz? Yaxshimisiz, chakkamisiz? 50 million berdi. Hava? Buna. 50 million. Ava, живой 58 ber deb turibman, 60 dan ber deydi. Aha. Ene. 980 kilom bu. O'lchadingizmi? 980 kilo geldi. 20 kilosi kam bir tonna. Ava, şimdi çok. Dollu. 58'den beri sikeceğin gerek miydi? Gitsin. Gitsin. Mazalı göğüşü yeleng. Mazali go'sht yesinlar. 58'den sikeceğin gerek miydi? Siz 60'dan bergenin bolası. 58 ming so'mdan 5 skidga so'rab turibdilar aynan. 60'dan bergenin bolası 58 gerek miydi? 60'dan 20 kilo kaçsan ber bir bolası. Olmaz. Sikeceğin gerek miydi? Tak. Ha, bundan. Durishini 50 million berdingizmi? Ava. Durishini 50 million. Живой вес i 58 dan so'rab turibdilar ana 5 skidga. Engsaya qara, engsaya dedi. Voy. Katta molda katta nima bo'ladi-da? Tabii, go'sht ham endi o'zi ham kichkina mol emas, inshaalloh bir 500 kilodan og'ir 550 kilo kelar go'shi. Go'shi. 550 kilo. Ha, bemalol 550 560 kilo. 58 60% berar, 60 dan ziyod bera olmaydi bu baribir. 60 dan ziyod prosent bermay, 60 berar. 60 berishi mumkin, 60 berar. 60% go'sht. Qani, pishiring savdoni. Ha, bu sotildimi? Sotildimi, og'a? Qo'yib ketaveray. Dedim, bir musulmon foydalanadi bundan. Kim prezident tashlab ketadi? Aytganimki, birov tashlab Sotildimi, og'a? Necha bo'ldi? 30 million bo'ldi. Noni Ne? 30 milliona sotilibdi. Ina. Messi'ni zo'ri, yaldirog'i. Semental. Seni ko'tarishga qarang, ensani ko'tarishi. Bo'ldi, bir aylanib keladi, savdo qilsa ko'rsatamiz, xudo xolasa. Keyin bu yon tarafda Avlikolmi? Qani, bu necha so'm, og'alar? Kimniki bu? Yaxshimisiz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. O, pishti savdo ustidan keldik. Assalomu alaykum. 5 bo'lib kelib. 72 Yo'q, million. biza ikkimiz bular boshqa. Necha mol og'a, necha mol? Ikkisini 72 million berdi. 58 olmay turibmiz ikkisi daraja. Bu ikkisi 52, 57 soat tutdilar. 1000 so'm. 58 dan berjaklar, 57 dan so'ralib turibdi. 58 berjaklar. 72 bo'lib turibdi. O'lchab ko'pmisiz bularni? Necha kiloga ham bular? Bu yerga ham Siz aytdim mana boshqa narsa demang, qo'ying. Faqat 500 ming so'm qaytib Yaxshi, men chiqib 500 ming so'm. 800 ming so'm chiqib Agar biza azob bermagan, azob bermagan. Bu ikki molning savdosi. Shuning aytdim. To'g'risini aytdim. Islomon ololmasangiz biza sotamiz, lekin sotuvning kamoli. Yo'q, aytdim, tushuntirib. Bu kimniki ekan usta? Bilmaysizmi? Buni egasi. Yo'q, biza 72 olamiz. Og'a bu siznikimi? Siznikimi? Endi dutdan egasi. Bo'ldi. Og'a assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qarma. Siznikimi mol? Necha so'm bu? Bu 60 deb aytilishi. 60 million aytilishi. Bu qaysi paroda bu og'a? Gibrid bu. Gibrid. Buni o'zingiz boqdingizmi buni? O'zimiz bu yerda doğuldu, bu yerda baktık. He, doğulgandan beri boqdingizmi? Ova, doğulgandan. Doğulgandan beri boqibdi og'amiz. Necha yosh bu endi? Necha yildan beri boqasiz? 2 yil oldu bu. Doğulgandan 2 yil bo'ldimi shunda? 2 yil bo'lgan bu ko'p. Ulli bo'lib ketibdi, 2 yilda ulli bo'libdi. Ha, ulay ketdi. 2 yilda ulli ketibdi. Yine ulayalım, bakış gerek. Bakuda ben shunda Bakadon yerine gel. Tonnalik bo'ladan desangiz, Hakikat şundan var. necha so'm dedingiz shunda buni? Bakası 60 aytilishi. 60 million aytilishi. Savdosi nechik bo'lib turibdi? Sodasi endi buni 57 58'den so'rab turibdilar. Живой vesini. Живой. Aha. 60 da alsa berecekmiz. 60 ming so'mdan olsalar beracaksiz. Terazi, живой. O'lchamadingizmi? Yok ölçemedi. Necha kilo keladi taxminingizcha? Endi 9'da arayanda bu. Necha 900 dan ariyandami? Ha, 9'da arayanda. Aha. 900. Gel ya ağa. Onda bu. Ish qilib ko'nglingizdagi pula satqaysiz ag'a boqqan bo'lsangiz, mehnat etgan bo'lsangiz. Yaxshi. Shunda 60 dan bo'lsa berasiz buni. Shu vesini. Bo'ldi. Yaxshi ag'a. Savdongizni bersin. 58'den so'radilar. 58 ming so'mdan so'ralibdi, 60 dan bo'lsa beriladi. Yaxshi ag'a bo'ladi. Gelisha qara, gelisha. 62'dan 10 kilosi skidka bilan sotildi. 62 ming so'mdan 10 kilo skidka bilan sotildi. 62'dan 10 kilo dedilar. 20 ming so'm bo'ladi. Qani? Necha bo'ldi ag'a bu? Yashilli. 55'dan. Живой vesini 5 skidka 50 ming so'mdan. 55 ming so'mdan. ...538 kilo. Zo'r. Ana shunda 55 dan girib ko'rasizlar. ...890. Yo, 5 ham bor. 895 kilo ekan. 4 mi? 4 5 97 mi? 7 kilo o'rtak bor. 897 kilo. 3 kilosi kam 9 kilo. 62 dan 10 kilo. 62 dan 10 kilo. Ena bana aytib turibdi-ku. 10 kilomi? Bu shunda. Necha bo'pti shunda? Berdingizmi? Bo'ldi, 10 kilo qaytdin 87. 54 million 994 ming so'm. Bu necha so'm bo'pti? 796 necha so'm bo'ldi bu? 55 danmi? 55 ming so'mdan 5 skidga. Inan narxi navolar. Ko'pincha 55 ming so'mdan obunachilar o'rtacha baho 55 ming so'mdan bo'lib turibdi. Dumsamiz foiz ko'p boradigan mollar 60 odam. Ya bo'ldi, bo'ldi. Bu necha so'm bo'ldi og'a? 410 kiloni ko'rsatib turibdi lekin. Mana ko'p tortmay turing, nima ko'p tortma. Tushsak bu jamoa. Çek, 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 çek. To'rt yuz. Necha so'm bo'ldi bu og'a? 52 dan 408 kilo geldi. Kaçar ne oldu ekan? Bas. Acayip balasan ha. 54 ming so'mdan 15 kilosi ikki. Salom. Ayt ko'ngilini o'zing yeysan-da, qayta qil. 10 kilosi ikki olaman, Muzaffar og'am aytadi. 10 kiloga 10 kilosi ikkichada turibman. 5 kilo et qo'yay, 10 kilo. 5 kilo et. Yaxshi, ha, Bering endi zakoyni bo'ldi, bering endi. Biz sizin uyingizda banaqa qani Ben qarab, buni kiyzasidan tushsa, men kiyzama tushgandan bo'ladi-da. Shu qilam tursan hali. Yo'q, yo'q. Men hali 10 kiloga qilam tursan hali. Hali? Necha kilo bo'ldi shunda? 10 kilo. 54 dan 10 kilo. Inog'inlar. 10 kilo skidka bilan 54 ming so'mdan berildi. Ay, angus yo'q lekin hozircha yo'q, kelib turinglar. Like bosib umrimiz o'tib ketsak hozir. Rahmat og'a, rahmat. Siz like'ni bossangiz yana men chiqaraman, yana ko'rasiz. Obunachilar, bizning videolarimizni televizordan 50% odam ko'radi ekan. Obunachilarimiz постоянно ko'rib boradigan og'aynilarimizni 50% uyda televizorda ko'radi ekan. Bizada statistikada ko'rsatib qo'yadi-da, falon foizi telefonda, falon foizi televizorda, falon foizi planshetda, falon foizi kompyuterda ko'radilar deb. Televizorda 50%. Yine 54'ten satılgan mal. Ey bana. Bana tart. 54'ten 10 kilosi ketdi. Pazarda berdik-ku. Pazarda berdingizmi? 700 o 800 kilo ekan. Hozirning tarazini ko'raylik. Necha bo'ldi shunda? 800 ga girsangiz? 810 kilosi 2 da. Ha, o 790 ga girdingiz. 42 million 660. 42 million 660 ming so'm bo'ldi. 790 kilo. Oh, Yo'llamosin. 54'dan bo'ladi. Ana. 800 kilo hisobi. 42 million 660. Shunda 4-molmi bu qanishi? 4-mol. Katta. Eng ulug'isi bu ekan shunda. Orqalari 680, 685 keladi 3 mol. Bu yine 800 kilo. Bilmadim onu eshitmadim. Simental satildimi og'a? Yo'q, o'lchak ko'rsak. Проверка. Necha berilmay turibdi? Necha sotilmay turibdi og'a? Savdo bo'ldimi? Bu neredagi simental ekan bu, buni ko'rmadik-ku. 60 dan berilmay turibmi? 60 ming so'mdan shu vesine berilmay turibdi og'aynilar. Simental. Necha kilo keladi ekan? Bu ham bir 800 kelami ekan? 850 etrafında. Lekin simentallar qani yaxshi. Yaxshi. Chalg'imali. Necha? Yo'q, bir oyoq mindi. 800-850 atrofida girdim. Bo'ldi. 859 kilomi? 850. 6 7 858. O'ynab turdi u, toshni ko'rsatmadi. Ishqib bilibman, 858 atrofida turadi. Jasur oldingizmi buni? Ava. Nechadan? 272 oldu. Arızası 643 geldi. Buna mı koşacağız? 643. O burası ölçek görecek. 72 milyon mu? Ava ikisi. 643 bunu aytın indi. Bam shundan почти 630. 30. Bo'ldi, 32 kilo. 632 kilo. 632, 643. 75 mi? 72 milyon. Yo, 675 kilo. 600, 643 edi. Ava. Qo'shamiz 632. Ava. 1 tonna Ha, 275. 1 tonna 275. 72 milyon so'm bo'lamiz 1 tonna 275'e. Nechadan tushdi? 56.470 so'm 56 yarimdan. 56 yarimdan tushdi. Ajoyib. Zo'r. Bundan ham zo'r edi. Gördünüz mü? Necha kilo geldi bu og'a? Nechadan satildi og'a? Satildimi? Nechadan? 57'den. 57 ming so'mdan. Kilo. 5 kilo skidga. Şimdi 630'a giresiz şunda. 630'dan 57 mi? 630 57. 630 kiloni 57 ming so'mdan giriladi shunda. 635 kilo geldi. 5 kilo skidga. 635 kilo. 5'ni alsa 630'dan 57'dan ko'paytiradilar. Messini zo'ri. Yine o'rtacha baholar og'aynilar 55, 50, 54 ham bo'ldi bu yo'lli mollar. 57 edim. 57, 58. Dum katta mollar semizlari 60, 60 dan ziyod bo'lishi mumkin tonnaliklari. Masalan, bunday anguslar. Lekin o'rtacha живой vesini o'rtacha baho 54 ming so'mdan 57 ming so'mgacha bo'lib turibdi. Angusni ko'ra olgan. Satildimi bu? Nechadan berildi? 57 mi? Yine Angus paroda bo'lsam, semiz mol bo'lsam 57 dan berilibdi. Skidga bormi? 5 skidga. Endi Angus gibrid variant o'xshaydi. Manglay sakar ekan. Tozalab bersak edim ben molliklarni. Bir tozalab keyin bersak edim. Hava tushirib bering, tozalab beradi. Tozalab hamma o'lchada bak. İstanbul'da ayak izlab turinglar. Bu yerga kelib beraman, ko'ralar. Angus poroda 57 ming so'mdan 5 skidka. 584. 84. 84,5 yaptım. 84. 80 584,5 kilo. 585 ekan ekan, yarim kilo asfalt chiqaribdi shunda. 57 ming so'mdan. Onu bering, bana bering. Qancha tizla buni? Maqsa pishirdingiz sodasini? Necha bo'lib turibdi oxirgi baho? Haqiqiy egasi bermaydi u bahoni, o'zingiz ham bilasiz uni. Qanchadan so'rab turibsiz? 60dan? 60dan bermaymi? Necha boya arada? Necha qoldi arada? 5 demangina. 63 bermay qo'yibman. Ha, shunda shu 5 deganingiz ekan shu. Satarman deb pul olasiz. 63 bermay qo'yibman dedi sementalni. So'yib olaman. Nechadan? Nechadan berasiz? Ayting, men kilosini bilmayman. Va sizniki desam o'zim aytib olib ketaveraman, bo'ladimi? Ayting qani, men 5. Tushunmadingiz? Desam o'zim aytib olib ketaveraman, keyin netaveramiz, o'zingiz hisob kitob etib pulni berib beraveramiz. Ayting axir. Va sizniki sotuvchisi. Oluvchi 110? Keyin odam olib, xalq olib nechadan oladi uni keyin go'shtni axir? Men qassoblik mal olmay dedim, Xudo bilasan. Ha, bakladan. Yo'liqda oldim men buni. Shuning uchun mendan buni jo'yisini oling ha. Esa bering 65. Men go'shtni 130, 140 olaman, to'g'risini aytaman. 60. Endi Ha. odam yemaydi, ellarni istiyor, endi istiyasiz. Kuri Novlan Yerini olganimdan bilmayman. Beradi, Oladi. beraman. laxm go'sht necha bo'lib turibdi o'zi? Laxm go'shtchi. Laxm 140 ming so'mdan ham 100 bor, 130 ming so'mdan ham bor. Ana shuni aytib turibdi desa bu 130 140. Laxm go'sht, qip-qizil go'shtni o'zi. Terisini, qarin tuyoqlarini o'lchab bermaydi, tarazasiz. Haqiqatdan shunday yerlar ham bor, shuncha 140 ta bor. Buni ham tushunsa bo'ladi. Quloqlarini. Og'aya kelishsa kelishadan ishad. Ha, sen borib ko'rgansiz, savdosini eshitgansiz o'zimdan, egasini o'zimdan, necha so'm aytganini. Mana ham to'g'ri kelsa berib bilaman oxiri. Ha, Orada borib eshitgan bo'lsa. Yedigan borsani Chiqmaydi oxiri, to'g'ri tushuning. Manga sal qolg'iding bo'lsa beraman uni. Necha kilo kelishi mumkin bu? 170 kilo mu? Necha? 870 870 kilo. o'lchab oldim. Ha. Живой весini o'lchab olgansiz. Necha so'm 1000 so'm mindirdimi usta shunda? 2000 so'm zararlar so'rab turibdi. Voy vo. Esa unda hali qiyin ekan ku unda. Zarar foyda og'aya. Yaxshi. Savdo bo'lsa ko'rsatamiz og'aynilar yana. Nerda bor? To'g'rimi? Siz qimmat olgan bo'lsangiz mendan ayb unda. Ben ham qimmat olsam. Qassob ko'rsa O'xshar olamanda. Yaxshi. Pishiring savdoni bir stop beramiz.